Hop. Zakir ne ki içse buralı mı? Salafi değildi bir hakkında siz fikrinizi bilmek için değil. Bu hakkında aytken dedik aldırırız. Zakir Naik bu kişi davetçi adam. Asosiy mutaxassisligi dahriylar, boshqa din vakillari, ko'proq nasroniy missionerlarni da'vatlariga qarshi islomiy dunyoqarash bilan javob beradigan odam. Lekin bu odamni aqida mutaxassisi deb hech kim tanomaydi. Aqida bu fan bu. Mana hozir sizlar ilmni ichida yuribsizlar. Kalom ilmi to'g'risida, usul ilmlari to'g'risida bir kitobni tugatmaguncha xulosa qila olmaysiz. Gapi tushunmay turaveradi. Tushunmagan odam uni taxassusiga ega bo'la olmaydi. Shuning uchun ba'zan o'sha musulmonlar ichida ixtiloflarni, har xil tafriqalarni tarqatayotganlar Zokir Naykni aynalloh degan gapga javob bergan gapini qo'yishib, mana bu bizdan deb tarqatishyapti. Zokir Naykni obro'siga putur yetmaydi bu. Nima deyiladi? Aslida Alloh taolo osmonda degan jumlani Qur'oni Karim hadisi shariflarga ko'ra biz ham aytaveramiz. Bizni usul qoidamizga ko'ra Allah makondan munazzah. Buni ulamolar, mutaxassislar tushuntirib beradi. Alloh subhanahu va taolo bilan makonning o'rtasida munosabat yo'q. O'zi yaratgan zamon makonga munosabatli bo'lib qolsa, ehtiyoj bo'lib qoladi. Biz fissamo deyaveramiz, Alloh makondan munazzah deymiz. Bir odam aytayapti. Shu Misrlik mashhur odam. Ash'ariylar deyapti. Alloh taoloni fi kulli makan deydi deyapti. Va gapi davomida ash'ariylar yo'q Allohga ibodat qiladi deyapti. Ya'ni sifatlarni inkor qiladi degan gap bilan fi kulli makanni qo'shib bitta jumla qilib o'rtaga taqdim qilyapti. Ikkalasi bir-birini inkor qiladigan gap. Agar biz Alloh fi kulli makan desak, ash'ari Maturidiy o'laroq boshqa bir joyda la makon desak, ikki xil gap gapirgan bo'lib qolamiz. Fi kulli makon desak, qaysidir makonda deyotgan bo'lamiz. La makon desak, uni makoni yo'q deyotgan bo'lamiz. Yolg'on. Umumiy xulosada bu gaplar dezinformatsiya deyiladi. Odamlar surishtirib tagiga yetish uchun mutaxassislik kerak. Mutaxassis bo'lmaguncha tushunmaydi. Tushunmaguncha yuqoridagi gapni gapirgan odamni qabul qilishga majbur bo'lib qoladi. Natija nima? Ha bu gap to'g'ri ekan, sallar xatosan, Maturidiylar adashgan. Noto'g'ri. Zokir Naik fissamo masalasi haqida taxassus, mutaxassis qabul qilinmaydi, da'vatchi. Undan da'vat qabul qilinadi. Shu bilan birga uni aqidasi buzg'an deyilmaydi. Aqida eng sodda fan aslida. Ixlos surasi bir musulmonni dunyoda iymoniga kifoya. Kul huvallohu ahad, Allohus samad. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuvan ahad. Bo'l. Payg'ambar alayhissalotu vasallamni payg'ambarligiga, u kishiga kelgan narsalarga iymon keltiramiz bo'ldi. Endi ichkariga kirib, sifatlar to'g'risida, boshqa masalalar to'g'risida tafsilot kerak. Ikki og'iz gapni gapirib qochib ketaversa to'g'ri emas u. Shuning uchun Zokir Naik Alloh umrini uzoq qilsin. Qilayotgan xizmatlari juda katta. Missionerlik xurujlari bor. İslam ümmetine kirib kelyotgan. Unga qarshi turgan harbiy kuch bu, ya'ni fikri ma'nodagi harbiy kuch. Ularni to'xtatib turayotgan kuchli mutaxassis, lekin u salafiy aqida Allohni osmonda derkan degan gaplar hammasi ilg'o qilinadigan, tashlab yuboriladigan gaplar. Ularni e'tiborga olinmaydi. Tushunarlimi? Kufur o'zi umumiy. Mushrikni ham kufur deyiladi, kofir deyiladi. Shirk xususiy. Kofirni mushrik ya'ni jihati. Masalan, Allohni inkor qilgan, umuman Allohga iymon keltirmagan ham kofir. Allohga qo'shimcha bir yana boshqa ilohiy bir nisbat bersa, kimgadir tamsil qilsa, nimagadir o'xshatsa, u ham shirk. U ham kufur hisoblanadi. Faqat nomida xos va umumiylik qadar farq bor.